Tekinga berib yuborardim-u, lekin sizga hozir aytadigan narxim почти tekinga aylanadi. Laretto firmasini original 7 kiloli inverter kir yuvish mashinasini siz bizdan ham скидка da xarid qilasiz, ham подарка siga o'zini original dazmoli qo'shib beriladi. Bir xil programmadan siz xohlaganingizni tanlab bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Eng tez yuvish daqiqasi 15 minutdan boshlanadi. Kir mashinada паровой, kiyimni ivitib yuvib berish, 5 martagacha chayishini ko'tarish hamda очистка baraban funksiyalarigacha qo'shilgan. Barabaniga keladigan bo'lsak, Diamond baraban bo'lgani hisobiga kiyimlarni titmaydi, umuman катушка qilmaydi. Birinchi marta avtomat kir yuvish mashinasini ishlatib ko'rmoqchi bo'lgan mijozlarimiz uchun bu eng zo'r tanlov. Sababi ishlatish juda ham qulay qilib ishlangan. Rostakasm inverter motorli bo'lganini hisobiga официальный 10 yil motoriga kafolat beriladi. Servis tomonidan 3 yil tekin xizmat ko'rsatiladi. 3 ta A+ kategoriyada ishlaydi, suvingizni, tokingizni, порошок ni to'liq эконом qilib beradi. Gapimga ishoning, pulingiz o'zingiz bilan ketadi. Hech kim sizga original firmani 7 kilolik kir yuvish mashinasi bilan dazmolini 3 million 50 mingga bermaydi. Bizaga aloqaga chiqib заказ qilsangiz bo'ladi. Aksiya vaqti chegaralangan.